Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah ve ba'd. Bir kişi soru yaptı ki, men amakimden yani faizge pul alganman riboga. Endi o'sha riboni to'layapman, amakimga halolmi harommi deb. O'zimga berish halolmi harommi deb ham so'rash kerak. Ya'ni u nimaniki olish harom bo'lsa, berish ham harom. Bu hozir bu yerda amaki qanchalik darajada gunohkor bo'layotgan bo'lsa, beruvchi ham shunchalik darajada gunohkor bo'ladi. Fiqhda qoida borki, ma haruma akhzuhu haruma i'to'uhu. Nimaniki agar olish harom bo'lsa, berish ham harom bo'ladi. Olish harom bo'lgan narsani berish ham harom bo'ladi. Hozir riboni oluvchisi harom narsani olayotgan bo'lsa, uni kim beryapti? Jiyan beryapti uni, bermaslik kerak buni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado'da har qanday ribo jahiliyat ribosi kullu riban fil jahiliyya mawdu'un tahta qadamayya hatayn. Har qanday jahiliyat paytidagi ribo meni oyog'imni tagiga tushirilgan, ya'ni bu mavzu olgan, tamom hukmi tushdi. Agar kimda kim oldi berdi qilgan bo'lsa, u o'zini pulini olsin, foydasi berilmaydi. Falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna va la tuzlamun. Ya'ni agarda sizlar kim ribo bilan muomala qilgan bo'lsa, ru'usu molni, ro'si molini olsin. Masalan, 1000 dollar bergan bo'lsa, 1000 dollarini olsin, ziyodasini olishligi harom bo'ladi. Bermaslik kerak unga. U halol harom bo'lishligi tayin oyatda kelgan, ya'ni foizga bo'lgandan keyin haromligi ochiq tayin. Uni olishlik amakisiga harom bo'lgani kabi berishlik bujganiga ham harom bo'ladi. Bermaslik kerak, janjal mojaro qilsa ham bermaslik kerak, faqatgina qarzini qaytarib bersin. Agarda janjal qilsa, berasan deb turib olsa, urushsa urushish kerak mana shu paytda. Xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi, agarda bir kishi kelib, "Men molimni olaman" desa, nima qilayin deganda, berma deganlar. Urush qilsachi desa, urushgin dedilar. Agar meni o'ldirsachi deganda, men shahid bo'lasan dedilar. Agar men uni o'ldirib qo'ysamchi deganda, unda uni Alloh taolo uzoq qilgan bo'ladi dedilar. Ya'ni yo'qotsin, yo'qolib ketsin u deganlar. Ab'adallohul maqtul. Yoki boshqa hadisda man qutila duna irdihi fa huwa shahid, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Kim agar molini himoya qilishlikda o'lsa, u shahid. Molini himoya qilish kerak, bermaslik kerak. Mana shu bilan yomonlikning eshigi yopiladi. Mana shuni beruvchilari borligi uchun riboga pul beruvchilar bor. Undan foydalanuvchi odamlar borligi uchun bundan boshqa nimalar pul egalari foydalanadi. Allohu alam. Bu hozir haromligi ikkosiga ham harom. Alloh taolodan taqvo qilsin. Ribo qilayotgan odamlar Alloh taolodan taqvo qilish kerak. Ehtimol o'sha odamlar namoz o'qishi mumkin. Hajga borib kelishi mumkin. Lekin ribo qilishlikda to'xtamaydi. Alloh taolo ribo qiluvchilarni la'natlagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la'natlagan. Kim agarda eshitgandan keyin yana davom etsa, u Alloh va rasuliga qarshi urush qilgan bo'ladi deb oyatda Alloh taolo aytayapti. Ya ayyuhallazina amanu taqulloh va zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ey iymon keltirganlar, iymon ismi bilan chaqirib aytayapti. Allohdan taqvo qilinglar va sizlar ribo bilan muomala qilmanglar deyapti. Ya'ni agarda kimda kim shuni davom ettiraversa, yana u Alloh va rasuli bilan qarshi urushga izn ochgan bo'ladi degan. Ya'ni urushga e'lon qilgan bo'ladi. Bu juda katta xatarli narsa bu. Alloh taolo riboni halok qiladi. Yamhaqullohu riba va yurbi sadaqot. Alloh taolo aytadiki, Alloh taolo riboni halok qiladi, yo'q qiladi va sadaqotlarga o'zi baraka beradi. Hozir foyda qilaman deb bunday qilgan odamlar hech qachon 1-2 bo'lmaydi. Puli ko'paygan bilan barakasi bo'lmaydi. Bir yoqdan pulni yig'ib-yig'ib jamlab boshqa bir yerga olib borib beradi. Quruq mashaqqatni shu dunyoda va oxiratda uni qattiq azobi va la'nati qoladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi hidoyatlasin.